Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 2025-yilda qanday mahsulotdan uy qurgan ma'qul hamda hamyonbop bo'ladi? Biz sizlarga bugun 4 xil mahsulotni narxlarini qisqacha hisob-kitob qilib beramiz. Ya'ni bu yerda xom g'isht, pishgan g'isht, gazoblok hamda penoblok mahsulotlari bor. Endi hisob-kitobimiz 3 ga 4 razmerdagi ikki xonali uyimizda bo'ladi. Aytaylik, birinchi xom g'ishtdan boshlasak, bitta xonamizga o'rtacha plyus minusida 6000 ta xom g'isht ketar ekan. Ikkita xonamizga esa 12 mingta xom g'isht ketadi akalar. Narxlari esa 600 so'mdan hisoblagan taqdirimizda, xo'p, 7 million 200 ming so'mga aylanyapti g'ishtni o'zini narxi. Ustalarimiz o'rtacha 500 so'mdan urgan taqdirida usta haqqi 5 million 400 ming so'mga aylanar ekan buni. Mana umumiy summasi esa 12 million 600 ming so'm bo'lyapti usta haqqi hamda xom g'ishtni narxi. Yana qo'shimcha plyus minusi ustani oziq ovqatlariga ketadigan расход larini o'zinglar qisqacha hisob-kitob qilib olsangiz bo'ladi. Pishgan g'ishtga keladigan bo'lsak, bundan ham 12 mingta g'isht ketadi. Narxini 1000 so'mdan hisoblagan taqdirimizda 12 million so'm bo'lar ekan. Ustalarimiz bu pishgan g'ishtni 800 so'mdan urgan taqdirida, xo'p, usta haqqi 9 million 600 ming so'mga borib taqalyapti. Umumiy summa esa 21 million 600 ming so'm bo'lyapti. Faqat g'isht hamda usta haqqini narxi. Endi gazoblokdan quradigan bo'lsak, xo'p, gazoblokdan ikki xona uyimizga 490 ta gazoblok ketar ekan. Bunda ham eshik, deraza plyus minusini chiqarib olasizlar. 490 ta gazoblogimiz donasi 16 mingdan bo'lgan taqdirida 7 million 840 ming so'mga aylanyapti. Ustalarimiz donasini hozirgi kunda 4 ming so'mdan urishar ekan. Xo'p, usta haqqi esa 1 million 960 ming so'mga aylanyapti. Buni раствор yordamida urilmaydi, пеноклей yordamida ursa ham bo'ladi. O'rtacha 10 qop пеноклей hisoblasak, 15 ming so'mdan 150 ming so'm qo'shiladi. Umumiy ketadigan summasi esa 9 million 950 ming so'm bo'lyapti. Ikki xonamizni gazoblokdan ko'taradigan bo'lsak. Ana endi penoblokdan ko'taradigan bo'lsak, bundan ham plyus minusida 490 ta penoblokda hisoblaydigan bo'lsak, donasi hozirgi kunda 9 ming so'mdan chiqadi. Umumiy summasi esa 4 million 410 ming so'mga aylanadi. Ya'ni penoblok g'ishini narxi. Ustalar donasini 3,5 ming so'mdan urgan taqdirda usta haqqini o'zi 1 million 715 ming so'mga aylanadi. Endi buni ham пеноклей yordamida uriladi. Plyus minus 10 qop пеноклей oladigan bo'lsak, 15 ming so'mdan 150 ming so'mlik пеноклей ketadi. Umumiy summasi esa bu yerda 6 million 275 ming so'mga пеноклей i, g'isht hamda ustani narxi kelib chiqadi akalar. Endi bu yerda aytib o'tganimizdek, ustani обед i, mayda-chuyda расход larni o'zinglar plyus minus qilib, o'rtacha hisobinglarni chiqarib olsanglar bo'ladi. Sizlarning fikringlar biz uchun muhim. Qaysi mahsulotdan uy qurgan ma'qul? Qaysi biri pishiq bo'ladi, qaysi biri arzonroq bo'ladi? Albatta fikringlarni kommentda kutib qolamiz. Hozirgi kunda ko'ryapmiz, katta-katta bino, дом larda gazoblok hamda penoblok yordamida qurilyapti. O'z-o'zidan bunga talab, ehtiyoj kuchayyapti akalar. Agar siz ham xuddi shunday gazoblok yoki penoblok ishlab chiqarishga qiziqadigan bo'lsanglar, biz sizlarga hozir bularni apparatlari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Seximizga xush kelibsizlar. Xudo xohlasa, bugun mana 2025-yilda nima biznes qilsam bo'larkan deb yurgan aka ukalarimizga qo'limizdan kelgancha mana apparatlar tayyorlab, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beryapmiz. Xudo xohlasa, bir qator video обзор ni qilib o'tamiz. Kanalda mehmon bo'lsanglar, bittadan layk tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib, bittadan kommentariy yozib chiqib ketsanglar, xudo xohlasa, minnatdor bo'lgan bo'lar sizlardan ham. Hozir mana akamiz bir qator tanishtirib o'tib ketdi g'ishtlarimiz bilan. Endi bu penoblogimiz bilan ozgina mana qisqacha bir og'zaki gap aytib o'tib ketaman. Penoblogimizdan ursa, yaxshi tomoni shuvoqdan yutadi, shkaturkadan. Xum shuvoq qilmaydi buni. Va pishgan g'isht, log' g'ishtga nisbatan ancha foydasi ham yaxshiroq, issiq sovuqda ushlashni tarkibi. Ko'pchilik aytadi, erib ketadi, uqalanib ketadi, suvga bo'lmaydi, namga chidamaydi deydi. Unaqa narsa bo'lmaydi. Mana 3 kun, 4 kundan beri to'xtamay jala kuyib turibdi Namangan viloyati Uchquron tumanida. Tashqarida yotibdi mana shu g'ishtlarimiz. Shuvoqdan yutadi, bir shuvoqni o'rniga birdan родма shuvoqni qilib ketsa bo'laveradi, ustidan малярка si urilaveradi. Gazoblogimiz ustiga кафельный клей tortiladi. Fasadga ham, xonalar ichiga ham, ustidan yana малярка ni qilib ketishaveradi. Pishgan g'ishtimizga shuvoq, xom g'ishtimizga ham shuvoq обязательно bo'lishi kerak. Shuvoq bo'lmasa bu bo'lmaydi. Keyin yaxshi plyus tomoni. Pomg'ich pishgan g'ishtga nisbatan bir hafta 10 kunlab usta boqmaysizlar. 2 xona, 3 xona uyda 3 kun, uzoq 4 kunda gazobloydan ham, penobloydan ham urib bitirib chiqib ketishadi. Yaxshi tomonlari shu. Shuning uchun hozir buni apparati ham, texnologiyasi ham O'zbekistonda juda katta rivojlanib ketyapti hozir. Xom g'isht, pishgan g'ishtga nisbatan уже ancha oldinga ilgarilar chiqib oldi. Уже gazoblogimizga yetay deb qoldi hozir penoblogimiz ham. Sifat tomonlama ham, har tomonlama ham. Shlakobloylarni ham hozir misoldan ko'pchilik molxonaga yo забор ga, hojatxona shunaqa joylarga, do'kon, do'konlarga ishlatilyapti. Ishlatilyapti hozir. Asosiy joylarga bulardan foydalaniladi. Asosiy joylarga дом, kottej, hovli joy uylarga penoblok yoki gazoblokdan foydalanyapti. Hozir aka, xudo xohlasa, sizga shunaqa bloklar ishlab chiqaradigan uskunalarni bir qator tanishtirib o'tamiz aka. Xo'p, aka, bo'lmasa birinchi mana gazoblok uskunamizdan bir qator tanishtirib o'tib ketaveramiz aka. Xudo xohlasa, gazoblok ishlab chiqaradigan uskunamizda bir dona yarim kubali мешалка miz bo'ladi aka. Tepalari mana qozonni tepalari to'rtli лист dan tayyorlangan aka. Xudo xohlasa, hali motor qo'ygandan keyin egilib yo волна beradigan narsa kuzatilmaydi bunda. Раствор tushadigan trubalari ham aka 80lik yo 90lik truba qo'yilmagan, 119, 120 trubadan ichidan teshib chiqilgan. Buni sababi раствор tezroq qolipga tushsa, reaksiyaga tezroq kirishib ketadi. Buni ichiga hali ko'p qolib ketsa, ko'p yerda haligi orasi bo'sh bo'lib, dumaloq dumaloq teshikcha paydo bo'lib qoladi deydi. 76lik yoki 80lik trubani tiqib qo'yishadida, раствор juda sekin tushirishadi. O'shani hisobiga ham kelib chiqishi mumkin shunaqa narsalar. Bu bir dona yarim kubali мешалка miz bo'ladi aka, bir komplektimiz ichida. Bitta tentimiz bo'ladi aka, 110 litr suv isitib beradi. Mana suv datchik градусник ko'rsatadigan darajada hamma yoqni qilib qo'yilgan, ko'rsatib turgan darajada. Xo'p, bitta suv motorimiz bo'ladi aka unda. Pastdagi ёмкость dagi suvimizni 1 tonnalik suv idish bo'ladi pastda. 1 tonnalik suv idishdan tepaga tentga suv tortib beradigan bitta suv motorimiz bo'ladi aka. Коробка holatda boradi u ham. Montajdan chiroyli qilib beramiz aka. Xo'p, bitta komplektimizda bitta universal резка miz bo'ladi aka. Buni shablon deyiladi mana. 10 santimetr, keyingisi 20 aka. Ikkinchi chiziqdan kelsa 20, 30, 60 размер chiqadi. Заказ ga 10 ga 30, 60 размер larni ham kesib chiqarishaveradi. Xonani o'rtasini bo'lgani перегородка hisobiga aka bu. Bu shablon резка miz aka. Buni biz aka shablon arra deyiladi. Shuni orasiga tashlab, chokiga tashlab, g'isht размер iga olib kesib chiqadi. Bu ручной liniyamiz aka. Bitta komplektimizda yarim kubali qolipimizdan 2 dona bo'ladi aka. Ikkita qolipimiz bo'ladi. 12 tadan 24 ta chiqadi aka. Profilni qalinligi aka, боковой ga ishlatilayotgan profillar 1.7 lik aka, 5 ga 3 profil ishlatilyapti aka. 4 ga 2.5 emas, 5 ga 3 profil ishlatilyapti mana. Xudo xohlasa, лист lari magnit toza российский лист aka. Bir yeridan hali oqib netib chiqib ketadigan joylari yo'q aka. Qoliplarimiz taglarini hali nimada albastrda yamab yurish shart emas aka. Lazerda stanokda kesilgan aka лист larimiz xudo xohlasa. Bitta komplektimizda shunaqa qoliplarimizni ikkita bo'ladi. 1 kuba deb aytiladi, 0.43 forma chiqadi aka bu. Shu ko'rinishi hozir mana bir komplekt. Buni aka hozir vodiyni ichiga, vodiy bo'ylab mana bu yoq Andijon, Farg'ona, Namangan, Qo'qon, Pop tumanlariga aka. Shu tumanlarga 1,5 ming dollardan доставка si, установка si ichida qilib chiqarib beryapmiz aka. Доставка, установка ichida qilib chiqarib beryapmiz. Qolgan joylar kelishadigan narxlarda endi eng uzoq maksimal aka Xorazmgacha oladigan bo'lsak, Xorazm bu yoq Surxondaryo, Nukus tomonlarga 1700 dollargacha joyiga qarab yetib boradi aka. Toshkentga misol 1600 dollarga boradi aka. Jizzax, Guliston shu tomonlarga. Ag'iga endi uzoqlashgan sari yo'l kirasi jich qo'shilib ketaveradi Voha tomonga ham. Доставка miz aka O'zbekiston 12 ta viloyatiga bor. Olib borib o'rnatib, kuyishlar o'rgatib, xudo xohlasa, полностью yurgizib bergungacha ana shu narxni ichida bo'ladi kelishilgan narxda aka. Xo'p, qo'shni davlatlarga aka, endi gapingizni bo'lib qoldim. Qo'shni davlatlarga Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston davlatlariga нейтралка zonagacha shunday olib kirib beramiz aka. Kelishsak, сразу olib o'tib, ana shu yerda u tomondan ham o'rgatib qo'yamiz. Xohlasa kelishadigan bo'lsa, shu yerda seximizda ham o'rgatib qo'yamiz aka kuyishlarni. Eng qiziq joyi, misol bu biznesni yo'lga qo'yadigan bo'lsa, qancha daromad qilsa bo'ladi? Xo'p, aka, endi u ag'i o'ziga bog'liq. Agar hozir bitta komplektga ikki dona qolip kamlik qiladi aka. Sharoitdan kelib chiqqan holatda beshta yo oltita qolip qo'shib olishadigan bo'lsa, misol qo'shib olib, kimdir hozir 20 ta qolip bilan qo'yishyapti aka, 10 ta qolipi bilan, beshta qolipi bilan olib, ana shu birdan komplekt olganda qo'yib ishlatishyapti aka. O'rtacha aka kuniga ikki dona qolipni o'zida aka. Bitta odam o'zi bemalol kuyaveradi aka. Bundan qiynaladigan joyi shu ressiyani qo'yganda, размер olgandacha qiyinchilik bo'lib qoladi, xolos. Shunga bir dona sherik bo'lishi kerak. Ikki kishi bo'lsa, свободный aka, kuniga ikki оборот da aylantirishaveradi ikkita qolipda. Hozirgi kunda bu degani 12 tadan 24 ta bo'lsa, 48 ta g'isht aka. Bir dona g'ishtimiz hozir aka, bitta qolipimizga ketadigan расход 95 000, 100 000 ga borib qolyaptida aka. 100 000 ga borgan taqdirimizda ham uni ichida oziq ovqati, bolalari mehnati, ishlagan haqqi aka, обед i, toki, boshqasi, suvi aka. Endi bu газоблок imiz issiq suvda ishlaydi aka, uni ko'pchilik biladi. Shu расход lar bilan bitta qolipimizga hozir 95 000, 100 000 atrofida ketyapti. Газоблок imiz bir donasi qolipdan chiqqani, shu taxlab qo'yilgan narxi joyida 16 000 so'm sotilyapti aka. Bu degani уже bitta qolipni o'zidan 60 000 so'm foyda aka. Bir kunda 60 000 bo'lsa, 240 000 so'm ikki dona qolipni o'zidan foyda qilsa bo'ladi. Ikki dona qolipdan 240 000 so'm kuniga. Bu qanday bo'ladi? Misoldan ertalab keladigan bo'lsa, ishni boshlaydigan bo'lsa aka, ertalab ikki dona qolipga kuyish uchun aka yarim soat vaqt ketadi, xolos. Yarim soat kuyib to'ldirib qo'yadi. Bu qolipimizdagi пеноблок ga nisbatan ko'proq qoladi. Пеноблок misol har 15 minut, 20 minut, yarim soatda chiqadigan bo'lsa qolipni, bunikimiz aka, bu qolipdan hozirgi havoda 5 soat, 6 soatda chiqyapti aka. Bitta yozgi kuniga o'tib 3 soat, 4 soatdagi chiqarib yuborsa bo'laveradi aka. Shuni hisobiga ikki оборот ertalab turib kuysa, обед dan keyin kechroq yana kech payt bir оборот kuyib, ertalab xotirjam yechib olsa bo'laveradi aka. Bir kunda ikki оборот aylantirsa bo'ladi. Shunga buni qolib endi imkon darajasi ko'paytirib ketishadigan bo'lsa, объем ham shunga qarab ko'payaveradi. Bir kunda aka ikki dona bola qolipi agar yetarli darajada bo'lsa, 240 ta, 250 tagacha g'isht kuyib, bemalol chiqarib bera oladi klientga kuniga. Tushunarli. Bir hisobda aytganda, dangasalarni ishi desak ham bo'lar ekan. Ha, Quyib dangasalar qo'yib ishi 3 desak soat, ham 4 bo'lar soat ekan. kutadigan bo'lsa, xotirjam ishini qilsa bo'lar ekan. Endi misol uy sharoitida qiladigan bo'lsa ham, u bu joyda ishlasa, boshqa qilsa, qo'shimcha daromad deb qo'shib oladigan bo'lsa, ertalab kuyib, ishiga ketib, aylanib kelib, orada kelib turib, shunday kesib, qolipdan chiqarib, yana to'ldirib ketib, kech payt yana qolipda yechib olsa bo'laveradi aka. Haligi faqat buni tepasida qachon ishlarkan, qachon bo'larkan deb buni qarab o'tirilmaydi. Уже oradan 5 soat, 6 soat vaqt o'tgandan keyin kelib, уже сразу tepasini ручной arrada olib tashlab turib, bortlarni yechib olib, размер ga olib, kesib ketishaveradi aka buni. Tushunarli. Hop, summasini Hozir aytib aka, o'tib ketdik. Bunimiz sakkizta qolipi bilan o'zimizni mana shu vodiy ichiga, Namangan viloyati Norinkaba tumaniga, xudo xohlasa, ertaga chiqadi aka bu qoliplarimiz. Ularni ham краска qilib, chiroyli. Mana sakkizta qolip hammasi ana shu bitta akaga ketyapti. Kelib o'zlari ko'rib, bu yerda seximizga kelib, закладdan berib ketishgan. Undan tashqari yana hozir bitta uchtalik qolipimiz, bitta ikkitalik qolipimiz, ikki komplekt Surxondaryoni o'ziga доставка bor. Bu keyingi haftaga chiqadi, xudo xohlasa. Газоблок imizni o'zi aka. Buni aka hozir ручной liniyasini, ручной полуавтомат liniyani aytib o'tdik aka. Xo'p, avtomat reskiyalar, qoliplar relsda yuradigan qilib, misol sal haligi ishchi kuchini kamaytirib, объем ni ko'paytiradigan bo'lishadigan bo'lsa aka, 10 ta qolipi bilan komplekt ana shu reska, peska, ручной liniya qilib qurib beramiz aka, qoliplarni relsda yuradigan qilib, 7,5 ming dollargacha qilib beryapmiz aka buni. Vodiy ichiga. Qolgan joylarga доставка sini kelishilgan holatda ularni ham boshqa viloyatlarga ham yetkazib beramiz, xudo xohlasa. 12 ta viloyatga доставка, установка si bor. Kelishilgan narxda vodiy ichiga полуавтомат liniya, qoliplar relsda yuradi. Reskada kesadigan holatda, shu holatgacha olib kelib yurgizdirib beramiz aka sexini. 7,5 ming dollargacha qilib beramiz shu narsani. 10 ta qolipi bilan chiqadi aka bu bir komplekt. Aha, yaxshi. Akalar, mana hozir zamonaviy biznes desak bo'laveradi. Xudo xohlasa, sizlar ham biznesinglarni yo'lga qo'yib olsanglar bo'ladi. Bu yoqda endi qanaqa qoliplar bor? Bu yoqda aka пеноблок uskunalarimiz bor. U пеноблок uskunalarni yana bir qator tanishtirib o'tsak, hozir trendga chiqib turgan yevro qoliplarimizdan aka endi bu. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana har 20 santimetrga chokiga, tikkasiga profil to'qib chiqilyapti aka. Taglariga sharnir qo'yilyapti, yollari mana резьба li qilib berilyapti aka. Taglariga rezinkalari bor, o'zi maxsus yopishtirib berilyapti. Haligi простой qolipga o'xshab tagini qumda bekitib ishlanmaydi aka bunda. Раствор uncha yoqavermaydi, bu qolip pashta oqmaydi desak ham bo'ladi. Xo'p, пеноблок uskunamizdagi bir komplektimizda 3 ta yevro qolipimiz, bitta ikkitalik бочка ni 40 tayyorlangan aka. Раствор бочка miz bo'ladi. Bitta mikserimiz bo'ladi aka, ishonchli firmalarniki aka bu ham. Bu yoqda mana пеногенератор imiz turibdi aka. Bitta пеногенератор imiz. Kompressorimiz ham 50 talik katta поршень aka, 50 talik katta поршень. Havo haydaydigani ikkita bo'ladi aka bunda. Bitta. Пеногенераторga bittasini пульсатор qilib olsa ham bo'ladi aka. Bir dona добавочный ishlangan qo'shib olishadi, bo'ldi. Komplektimizga латой лист da, keyin mana bunaqa burchak kolon лист larni ichiga qo'shib beryapmiz. Bundan tashqari aka, hozir 10 kilo geli bilan qilib beryapmiz aka buni. 10 kilo geli bilan, bu degani ish boshlagani yetadi aka. O'zini misol ancha bunday haligi yo'lini topib ketish uchun yetadi aka mana shu gel. Chunki bundan 1 kilosidan 100 ta chiqyapti. 1100 tagacha beryapti aka 10 kilosidan. 1100 tagacha suv yaxshi joylar 116 tagacha chiqyapti 1 kilosidan. Suv sho'r bo'lmasa, зак suv bo'lmaydigan bo'lsa, 100 ta свободный beraveradi aka. Bir komplekt uskunamiz aka. Buni joyida aka, hozir adresimizni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, Namangan viloyati Uchquron tumanida turibmiz. Qo'g'ay qishlog'ida. Shu ko'rinib turgan komplekt joyidagi narxi 8 dollardan aka. Shu yerdan kelib olib ketishadigan bo'lsa, kimnidir misol Damazi yoki Labosi bordir, kimnidir Porteri bor, boshqasi bor, texnikasi borlar bo'lsa, mana shu yerdan 8 dollarga beramiz. 100% o'rgatib, hamma yoqni ishlatib beramiz akalarga. Vodiy ichiga доставка установка si bilan 850 dollardan chiqadi. O'zbekiston 12 ta viloyati, O'zbekiston bo'ylab aka, Surxondaryo, bu yoq Xorazm, Nukus, Samarqand, Toshkent bu tomonlarga aka 900 dollardan yetib boradi aka. Uyigacha olib borib, o'rnatib, ishga tushirib beringiz, 900 dollardan yetib boradi. Texnikasi bo'lsa kelsin, mana shu yerda o'rgatamiz. 800 dollardan berib olib ketishaveradi aka. Bu komplektimiz ham xuddi shu holat aka. Bu ham ham yevro yevro. Qolipda. Bu yoqda обычный qoliplarimiz bor aka. Bu birinchi avlod. Bu boshida chiqqanda xuddi mana shu qoliplarda chiqqan. Ko'rinib turgan bo'lsa, mana ko'ndalangiga ikki qator profil tortilgan xolos. Taglari ham лист ni o'zi bo'ladi. Taglarida поддон yo'q, profil to'qilmagan aka. Oralariga mana часпа dan foydalanilgan. Bu ham 20, 30, 60 размер aka. Лазерный станок da kesilgan ekan bu лист lari ham, hamma yo'g'i. 20, 30, 60 aka bular размер i. Ha, bu komplektimiz ham aka, mana shu joyidagi narxi aka 700 dollardan qilib beryapmiz. Kelib mana shu yerdan olib ketishadigan bo'lsa, простой qoliplarimiz komplekti, bu ham пеногенератор, лоток, тумба, kolonna, 1000 ta yetadigan gel, 3 ta qolipi, раствор бочка, kompressor, mikser, пульсатор, hamma narsasi to'liq holatda bo'ladi aka. Shu turishi aka, mana shu joyida 700 dollardan beryapmiz. 750 dollardan vodiy bo'ylab доставка miz bor. 800 dollardan O'zbekiston bo'ylab, O'zbekiston 12 ta viloyatiga chiqaveradi aka. Juda yaxshi. Endi реальный necha pul topsa bo'ladi bunda? Misol, bir komplektda. Xo'p aka, bir komplektda aka, hozirgi kunda aka, ikki dona bola bir kunda xotirjam 200 ta g'isht kuyishyapti. Endi hozir yozgi kuniga nisbatan ancha hozir nima desam bo'ladi, Sovuq buyog'iga kunlar. Mana ha, sal yomg'ir yoqqancha sovuqligi ham bor aka. Kunlar ham sekin sekin uzayib boryapti aka. Hozirgi havoda aka 200 tadan kuyishyapti. Erta yozgi kuniga o'tgandan keyin 250 ta, 270 tagacha kuyaveradi. Bir dona пеноблок imiz aka hozir 20, 30, 60 размер dagisi bir dona пеноблок imiz. Xo'p, ishchi kuchi, oziq ovqati, suvi, toki, gipsi, semeni, hamma расход lari bilan aka 7000 so'mga tayyor bo'lyapti aka hozirgi kunda. Bizda mana Namangan viloyati Uchquron tumanida. Boshqa misol viloyatlarda Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm, Nukus tomonlarda endi ularda mahsulot har xil yetib boradi aka. Misol, bizga zavod yaqin, 180 kilometr. Ana shuni oralig'ida mana 420 so'm, 430 so'm atrofida yetib kelyapti hozir bizga 1 kilo gips. 12 kilo gipsimizdan bitta 20, 30, 60 размер ga yetadigan раствор tayyorlanadi aka. 7000 so'm tayyor bo'lyapti. Hozir bizda sotilishi 9000 so'm sotilyapti aka. Joyida. O'zi yuklab ketadi. Uni misol bizni ishchilarimiz yuklab bermaydi. Yaqin o'rta bo'lsa, 2000 tadan ko'proq oladigan joylar bo'lsa aka, 9700 gacha доставка qilib berilyapti hozir o'zimiz mana shu adresimizda. Пеноблок eng qimmat sotilayotgan turgan joylar hozir aka Xorazm, Qashqadaryo 12,5 ming, 13 minggacha sotilyapti aka. Уже bizda endi nima desam, raqobat ko'p aka bizda. Misol, har 2 kilometrda sex bor. Mana shu yerda o'zidan borib kelasiz aka. Qolgan joylarda sex kam joylarda aka, misol 4000, 4,5 mingdan ham foyda qo'yib sotishayotgan turgan joylar ham bor aka. Voha tomonlarda. Demak, bo'lmadi deganda mana shu yerda sharoitida 2000 so'mdan Bizda foyda bor misol har 2000 so'm. bittasiga. Ha, 2000 Endi so'm. uni ham odam ishlasa, Odam ishlasa unda ham. agar Misol o'zi ishlasachi? O'zi ishlaydigan bo'lsa, bitta odam aka hozir 2000 so'mdan kuyapti. O'zi ishlaydigan bo'lsa, ustiga beradigan 2000 ham o'ziga qoladi. Bir dona g'ishtdan 4000 so'm foyda 4000 qoladi aka. so'mdan qoladi. 4000 so'mdan qolaveradi. Demak, oilaviy qiladigan bo'lsa, har bittasidan Aka ukalar 4000 bo'lsa, so'mdan. misol hali chet petga chiqishda anaqasi yo'q aka. Xotirjam olib, cho'chimasdan qilsa bo'ladi. Misol g'ishtini chiqarib qo'ysa ham achib qolib, yo haligi sasib ketadigan narsa emas aka bu narsa. To'g'ri. Turgan sari o'zi qup-quruq g'isht bo'lsa aka, misol hozir biz. Nam g'isht 9000 sotyapmiz. Qup quruq g'isht bo'lsa aka, 10 ming, 11 mingdan kami yo'q hozir. Mana shu biz o'zimizda ham. Yaxshi. Xo'p, endi buni misol заказ beradigan bo'lsa, qanchada tayyorlab olib borib berasizlar? Xo'p, заказ aka, vodiy ichiga, xudo xohlasa, tayyor apparatlar bo'lsa, bir kunda установка qilib beramiz aka, bir kunni ichida o'rnatib beramiz. Voha tomonlarga aka, endi yo'lni hisobiga o'rtacha 1000 kilometr hisobini oladigan bo'lsak aka, misol oddiy Samarqandimiz ham hozir 600 kilometr chiqadi Samarqand shahargacha. 550-600 kilometr chiqadi. Bir kun, 1,5 kun aka, o'rtacha. 2 kun uzoq hisob aka. 1000 kilometr atrofida bo'lsa, misol Xorazmdan заказ tushadi yo Qashqadaryo yo Surxondaryodan, o'rtacha 800-1000 kilometr aka. 1,5-2 kun oralig'i aka. Voha tomonlarga kechi bilan olib borib o'rnatib beramiz. Vodiy ichiga aka, bir kunni ichida yetkazib berishga imkoniyatimiz bor aka, xudo xohlasa. Yaxshi. Aziz kuzatuvchilar, mana bu yerda tayyor quyilganlari bor ekan. Bu qanaqa endi bu? Bu aka, bu ham 20, 30, 60 размер chiqaradi. Bu bir biriga chok bo'lsa ham, buni aka, kecha apparati Samarqand katta Samarqand, Urgut tumaniga olib borib o'rnatib keldi, uchta qolib komplekt. Ko'rib turibsiz aka, o'rtasi teshildi, yuzli turba teshilgan, chak tag qismi ham chok bosadi ekan uni. Oldi tomoni ham mana chok bosadi buniki. Buni без раствор teriladi aka, buni maktab bolalari ham terib ketaveradi. Buni qoliplarni yo buni apparatini komplekt so'ragan akalarimizga ham qilib beraveramiz aka, bunikini ham, xudo xohlasa, заказ ga qarab. Bu ham hozir без раствор teriladi, ana shu oralariga через burchak угол lashib ketadigan bo'lsa, beton kuyiladi. Keyingisi kuymasdan, keyingisi yana kuyib ketaveradi, bitta через tashlab. Xona uylaricha sinch uyga o'xshab mustahkam bo'ladi. Mustahkam bo'lib chiqib ketaveradi aka. Yaxshi. Buchi bu? Bunimiz aka, endi bu apparatimizdan chiqadigan narsa, ko'rsatib o'tganimizdek, лоток лист dan chiqadigan g'ishtimiz ekan, ichi kavak bo'ladi. Ichi kavak bo'ladi. 18ga 20 chiqadi aka, bu yoqasi. 18ga 20 chiqadi. Опиловка terish shart emas Опиловка ekan. terish shart emas ekan. Burchaklariga 20ga 20 teshik bo'ladi burchak kolonnada. Mana bunaqa karkasi to'qib turib, beton kuyib ketaveradi aka. Buni просто haligi paket hisobida qilib qo'yilgan ekan buni. Ustalarga qulaylik. Buni shu apparatimizdan chiqadigan narsa shu. Uyimiz ham aka, qanday desam bo'ladi, коробка holatida bitib chiqib ketaveradi. Arendaga опиловка olib kel, miq olib kel, qoq uni. Bunaqa gap so'z bo'lmaydi, xudo xohlasa. Bir danasi ustalarimizga ham olsin, uyda egasiga ham, ancha cho'ntagiga ham, har tomonlama foyda aka. Juda yaxshi. Yana nima Shunaqa aka. ma'lumot qoldi endi aytilmagan? Endi aka, порошок larimiz bor aka. Порошок larimizni ham aka, O'zbekiston bo'ylab yetkazib ham beryapmiz aka. Apparatga qo'shib ham olishyapti aka odamlar, akalarimiz. Bundan 25 kilolik bo'lyapti aka, Xitoy порошок i u. 250 gramdan hozir 100 ta g'isht chiqyapti. Mana shu bitta qopdagisi 10 mingta berimlikka yetyapti aka. Buni narxi aka 1 million so'm. 1 million so'mdan misol apparat заказ i qo'shib olib ketsa ham bo'ladi. Ana shu заказ berishsa, qo'shib olsak ham bo'ladi. O'zini so'ragan akalarimiz o'zini ham доставка qilib chiqarib beraveramiz aka. Voha tomonlardan filiallarimiz bor aka. Qashqadaryoda, Buxoroda bor aka. Bemalol shu ekranda raqamlar aloqaga chiqishaveradi. Apparat kerakmi yo порошок, гель kerakmi? Voha tomonlarda ham ikkita uchta yerda aka filiallar bor aka. Aziz kuzatuvchilar, mana sizlarga qisqacha ma'lumotlar berib o'tdik. Qanaqadir savol bo'lsa, mana Ilyosbek akamizni nomeri ekranda yozilgan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Quyish bo'yichami yoki пеноблок sohasi bo'yichami, qanaqadir savol bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, batafsil tanishtirib beradi va uskunalarini O'zbekiston bo'ylab доставка, установка qilib berar ekan. Endi sizlarni fikringlar biz uchun muhim. Aytib o'tganimizdek, mana boshida aytdik. Qaysi mahsulotdan uy qurgan ma'qul, akalar? G'ishtdan qurgan ma'qulmi? Pishgan g'ishtdanmi? Gazoblokdanmi yoki пеноблок dan qurgan ma'qulmi? Endi albatta har tomonini hisob-kitob qilinglar. Narxiga ham ahamiyat qaratasizlar degan umiddamiz. Demak, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Video oz bo'lsa-da sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib ketishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.